Tabiiy tug'ruqmi yoki кесарево mi? Keling, bu haqida ijobiy tomonlarni va kamchiliklarni ko'rib chiqamiz. Agar sizga video qiziq bo'lsa, albatta oxirigacha ko'ring. Demak, tabiiy tug'ruqni afzalliklari: bu jarayon o'z nomi bilan tabiiy bo'lib turibdi. Tug'ruqdan keyin tiklanish davri, ya'ni oson, yengil bo'ladi va farzandingizni bemalol qo'lingizga olib parvarish qilishingiz mumkin. Tug'ruqlar soni cheklanmagan bo'ladi. Lekin kamchiliklari ham bor. Kamchiliklari: agar farzandingiz yirik bo'lsa yoki o'zingizga yoki homilaga zarar bo'lishi ehtimoli bo'lsa, tug'ruq jarayonida albatta sizni tug'ruqda patologik jarayon bo'lib, homilaga zarar yetkazishi mumkin. Kesar kesishni afzalliklari: bu jarayon tez bo'ladi. Siz operatsiya jarayonida deyarli yoki umuman og'riq sezmaysiz. Farzandingizni tezda qo'lingizga olishingiz mumkin, lekin tug'ruqdan keyingi tiklanish davri biroz kechikib, biroz og'riqli bo'lishi ehtimoli bor. Va o'z nomi bilan operatsiya deb qo'ygandan keyin, undan keyin bo'ladigan asoratlar ham bor. Tug'ruqlar soni kesardan keyin cheklangan bo'ladi, ya'ni hozirgi kunda uchta, to'rtta, uzog'i bilan beshtagacha mumkin bo'ladi. Qorin qavatlari kesilgandan keyin qorinni kirishi ham biroz qiyinroq bo'lishi ehtimoli bor. Siz esa qaysi yo'l bilan tuqqansiz? Tabiiymi yoki кесарево mi? Lekin unutmangki, ikkalasi ham tug'ruqqa kiritiladi. Hamma mana so'raydi, qanaqa tuqqansiz? Кесарево, ikkita кесарево.